Keyingi planlarimizni Ana yo'q. gaplashib olishimiz kerak. Donat. Roro, agar 5 minut hech gapirmay stream qilsangiz, hech qanaqa donatni ham o'qimasdan o'tirib bersangiz, 100 0 go. Gomi, gomi, challenge'ni bajarib yuboramizmi, chat? 5 minut. Bo'ldi, challenge'ni qabul qilaman, ko'ramiz. Abduvali Ko'chavali. I guess. Where would you? We'll talk to our commander and sort it all out. Whoa, Uncle Arturo. And should they try, we'll cross it no matter what those fanatics think. They want blood, they will get it. Hatya bu varasap bermaysizmi qaynota? Mana Abduvali. Malades, gapirmasangiz ham qiziq, chat, yana qanaqa challenge qilamiz? Ana yo'qmasam donat. Chellengni yomoni mishkani sensavitisini eng pastiga qo'yib 5 minut o'ynab bersangiz, 50 0 go. Voy, Abduvali Ko'chavali, challenge'ni yomoni. Mishkani sensitivisini eng pastga qo'yib 5 minut o'ynab bersangiz 50 go deydi. O'zi qarang. Meni ko'p kuzatasizmi deyman. Abduvali har o'yinga kirganimda sensitivitasini pasaytiraman-da. Haqiqatda o'yinlarda default sensitivitasi men uchun неудобный da. Go men challenge'larga voy enasi. Voy, qo'rigimni tagi yonadi endi. Men tayyorlab olay narsalarni bu yoqqa bu yoqqa olib. Hay, enasi, challenge'lar boshinglarda qolgurlar. Voy, men otishamanda hozir lekin madam. Voy, bu kema! Kema! Kema mishkam yo'q. Voy! Mana shu o'zingga, ha, крыса. Mutant chichqon ekanda bular, kelishma yonimga. Voy, mishkam enasini emiyotdi mada. Ah! Bunaqa chellengi yer sharida bo'lmagan. Albatta. Sharabara ekan-ku bular. Qara shu orqaga qarasham bir azob, qaranglar. Qaradim.